Diqqat, tezkor xabar. O'zgidromet markazi ogohlantiradi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu xabardan barcha tezda ogoh bo'lish uchun videomizga bir donlayk tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan sonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, joriy yilning 11-dan 13 avgust kunlari uchun ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol sekundiga 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 20-25 daraja. Kunduzi 11-12 avgustda 36-41 daraja. 13 avgustda 38-44 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.